Təministri Süleyman Soyluğa Uyğurlar haqqında dökülat sunuldu. 6 iyun İstanbulun Zeytinburnu rayonu İstasyon meydanında Şərq Türqustan Maarifə Həmkarlığ Cəmiyyəti rəisi qoşumçu Şərq Türqustan Təşkilatlar Birliyi rəisi Hidayətullah Oğuzxan ilə Yevroasiya Türk Cəmiyyətlər rəisi İsmail Cengiz Əfendi birlikdə Türkiyə İçişleri Nazirliyi Süleyman Soyluğa Uyğurların tələbləri yazılğan bir parça dökülat sundu. istanbulning Zeytinburnu statsion maydonida tuniugun oltinchi iyun kech soat o'n ikkida 24. to'rtinchi iyun turkiyada elib erkin saylam uchun xaliqqi xitob qilish faoliyiti uyushtirilgan bo'lib faoliyatga turkiya ichki ishlar Ministeri Sulayman so'ylu va Zeytinburnu shaharlik hukumati raisi Murat Aydın, shunaqla millat vakili nomzodlari va jumhur rais maslahatchilari qatnashdi faoliyatga qo'llardi sharqi turkiston bayriqini egiz ko'tirgan yuzlarcha uyg'ur qatnashdi faoliyatning boshlanishidala sulaymon so'ylo sharq turkiston tashkilotlar birligi raisi hidoyatulla o'g'izxan bilan yevro osiyo turk jamiyatlar raisi ismoil jangiz abandini minglagan kishi qatnashgan faoliyat sahnasida qubul qildi hidoyatulla o'g'izxon sulaymon so'yloga chiman do'ppa va to'n kiygizib sharq turkistonning hozirgi ahvol tasvirlangan bir parcha kitob hadiya qildi hamda uyg'urlarning turkiya nupusiga o'tish turkiyada yarlashish davolanish turkiya turmalarida yetibyotgan uyg'urlarni qo'yib berish qari chekit urilgan uyg'urlardin qari chekitni bekor qilish qatarliq talablari yozilgan bir parcha doklat sundi sulaymon so'ylo uyg'ur dopsi va toni kiyib ammani salomlaganda bu manzirdin hayajonga cho'mgan amma gulduras olqishlar bilan maydonni zilzilaga keltirdi Sharq turkiston o'limolar birligi turkiyada tunilгan davatchi umar Döngal o'g'lini ziyorat qildi 2018-ci ilin 6-cı ayının 6-cı günə Şərq Türküstanı Ölümalar Birliyi başqatibi Abdulvaris Xotan, başqatib vəkili Abduləhəd Uçat, təftiş heyəti məsuliyyətli ustaz Abduləhəd Uçqun və icraiy heyət üzvəsi ustaz Nizami din təmkinli qatarlıq bir heyət Türkiyəyə tunulğan dəvətçi ustaz Ömər Döngəl oğlu və İstanbulun Başak şəhər rayonundakı Əhməd Yesəvi Cəmiəsinin tərnək məsulilərini ziyarət qıldı. Ziyarət edərkən də aldı bilən Şərq Türküstanı Ölümalar Birliyi tunuşdurulğandandan sharq turkistonning hozirgi vaziyati va xitoy rejimining sharq turkiston xalqiga qarshi yurgizayotgan zulmlari haqida ma'lumot berilish bilan birga ustoz umar do'ngal o'g'lig'a sharq turkiston xalqini duosida untimaganligi va sharq turkiston davosiga ko'ngil bo'lib kelayotganligi uchun alohida rahmat aytildi ziyorat oxirida yana sharq turkistonda bo'lyotgan zulmni turkiya va islom dunyosiga qanday anglatish zulmning yeniklitilisi uchun nimalarni qilish va buningdan keyingi hamkorlik haqida muzokara qilib berildi Uyğur cəmiyyəti Ramazanda yoxsullara qılındığan yardəmlərini küçəytdi. Mübarək Ramazan gəldikdən beri İstanbulda fəaliyyət qılıb atqan hər qaysı Uyğur ammavi təşkilatlar biri-biri ilə yaxşılıqdı bəyğəyə düşməkdə. Təşkilatlar käng muhtac xalqımıznın hər xil ehtiyaclarını qamdaşı üçün ciddi hərəkət elib barmaqda. Onların biri İstanbulnın Asiya qıtası əsr fəaliyyət elib verib atqan Uyğur səhiyyə, təhsil, tərbiyə, mədəniyyət və yardımnışı cəmiyyəti bülə Ramazan kirgandan buyon ehtiyojli qarindoshlarga yordam faoliyatlarini kuchaytdi jamiyat musha ichida qarindoshlarimizga 5 kilolik 200 yuz to'nmay yetmish jub cho'nglar oyiqi, 176 yuz ballar oyiqi yub bollar ayig'i tarqatdi yigirma sakkiz oiliga liralik bim olish kartasi, 200 ga yaqin oilaga un yog' yordami 90 oilaga 100 liradan zakat puli qatorli yordamlarni tarqatib xalqimizning ramazonni yaxshi o'tkazishiga tirishchanlik ko'rsatmoqda jamiyat raisi abdulg'affar tamuyg'ur apandi oldimizdagi kunlarda yana qaysari istanbulning zaytinmurni va safakur rayolardimi yordam tarqitbildirdi qirg'iziston <laughs> bilan Keng kangdrlik sherikchilik bayonoti imzoladi 7. iyun turkiya avaz radiosi xabarida bildirilishicha qirg'iziston prezidentlik mahkamasi matbuot ishlari ishxonasining bayonotiga qaraganda

jeenbekov prezident sufatida tunjiq etim xitoyni ziyorati bo'lganligidan mamnun bo'lganligini bildirib ikki davlat orasidagi mavjud do'stlik yaxshi xo'shnidorchilik va o'zaro ishonchning negizida o'zaro ishonch omili yotidi xitoy qirg'izistonni iana qarz va texnikliq yordam turi bo'yicha kuchlik hamnafas bo'lmoqda bu qirg'izistonning ijtimoiy iqtisodiy jiating gullanishiga qo'shilgan nadi muhim to'kmadur dedi keyin ikki prezident xitoy bilan qirg'iziston orasidagi hamkorlikni kuchaytirishni nishon qilgan kang dairlik strategilik sherikchilik bayonotini imzoladi qirg'izistonda Xitoy bolasi yamrash oldida turmoqda yettinchi iyun qirg'izistondagi qirindoshlarimizni egallagan uchurlarga asoslanganda qirg'iziston hukumatı Xitoylarni qirg'iziston nufusiga elishga boshlagan Yaqinda beri qirg'iziston hukumatı Xitoylarni qirg'iziston nufusiga elib xitaylarning qirg'izistonda o'ltira qilishishiga sharoit hozirlab berishga boshlagan bo'lib qirg'iziston hukumatining bu xil xato siyosatining turtkisida nurg'un xitaylar bas qirg'iziston nufusiga o'tishga boshlagan qirg'iz Kırgız xalqi qirg'iziston hukumatining bu xil xato siyosatiga qarshi norozilik bildirgan bo'lsa-mu, biroq qirg'iziston hukumatı xalqning noroziligiga pisand qilmasdan davomlashtirmoqda ekan. xalqning noroziligi oldimizgi kunlarda kuchayishi mumkin facebook sherikti xitoy sherikiti bilan hamkorlashganligini e'tirof qildi roters agentligining sayshanba kundagi xabariga qaraganda facebook sherikti xitoyning huavey sherikitini o'z ichiga olgan oz deganda to'rt sherikiti bilan uchur hambahrlaganligini e'tirof qildi ma'lumki huavey sheriti qatorli xitoyning hukumat quli bo'lgan uchur aloqa sherkatlari amerika istigborat o'rinlar tarafidan uzun mazgil ko'ztilib amerikaning davlat uhurlari va mahbiyatliklarni o'g'irlash qilmishi bilan chaklima quyish talab qilinayotgan shirkatlardir facebookdan iborat dunyoviy ko'lam yaratgan ijtimoiy taratqunning xitoyning jasuslik shirkatlari bilan uchur hambaharlashi tunu gundan buyon amerika taratqularda kuchlik g'ulg'uli paydo qildi senator mark Warner facebook sherikining xitoyning huavey sheriktiga facebook qo'llang'uchilarning shaxsiy materiallarini ta'minlagan ta'minlamaganligi haqida aniq javob berishni talab qildi xabar deyilishicha shirkati 5 iyun kuni bayonot berib Huawei shirkati bilan bo'lgan to'xtamini musha abdii oxiri oxirlashtir

kuzatkuchlar agar facebook sheritining rostilla xitoyning jasusliq shirkatlari bilan uchur hambahrliganlii isbotlansa u chog'da facebook qo'llang'uchi uyg'urlarning shaxsiy uchurlarnomi xitoyga ketib qelish mumkinchiligi yo'qamaskan tamojna eg'izlarida belat tashlash boshlandi turkiyada yigirma to'rtinchi iyun o'tkazilgan jumhur raislik saylovi va 27 yettinchi navbatli parlament saylovi uchun tamojna eg'izlari bilan chegara eg'izlarda belet tashlash ishlari anqara vaqti bugun atigan soat sakkizda boshlandi tamojna eg'izlarda belet tashlash yigirma to'rtinchi iyun kesh soat beshda oxirlashidi chat allarda yashayotgan turkiya puhraliri 60 davlat va 123 yuz yigirma uch vakolatxonda tasi qilindigan saylom sanduqiga o'n to'qqizinchi iyungacha ovoz tashlay olaydi har qaysi davlatlardaki ovoz berish vaqtlari tovandikicha Germaniya, Avusturya, Fransa 7ci 19cu Amerika, Avustralya, Liksemburg 9cu 17. iyoangoça. Daniya 9cu iğundun 19cu iyoangoça, 14. 13. 19. iyoangoça, Türkmenistan 15. undun o y. iyoangoça. Bilgia, Golandiya Şiı Sarya, 15. iğundun 19cu shimoliy seprus turk jumhuriyati kanada bulg'ariya 16 oltinchi iyundan 18 sakkizinchi iyungacha angliya 16 oltinchi iyundan 19 to'qqizinchi iyungacha xitoy rossiya ruminiya Saudi arabiston Bahrayn, gretsiya livan Israiliya, ukraina arab birlashmi Xalifaligi, bosniya girsigovina Aljeriya, finlandiya shvetsiya qozog'iston qirg'iziston makedoniya sudan 16 oltinchi iyundan 17 yettinchi iyungacha ozarbayjon albaniya iraq iran irlandiya ispaniya misr malta o'zbekiston serbiya chexiya vengriya polsha janubiy afrika gruziya yaponiya kosovo kuveyt moldova singapur Tayland, 17 yettinchi iyun har qaysi davlatlarda tashlangan ovozlar burungi saylavlarda bo'lganidak ayroilan yoki diplomatik yo'l bilan turkiyaga elib kelindi 24 to'rtinchi iyun turkiyada saylam oxirlashgandan keyin sanaldi